Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida futbol olami kanali va biz tezkorlik bilan davom etamiz. Aziz do'stlar, bugun ham biz sizga bir-biridan qiziqarli xabarlarni tayyorlab qo'yganmiz. Shunday ekan, ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling, biz esa boshlaymiz. Dasturimizni esa zo'r xabar bilan boshlamoqchimiz. Odil Ahmedov do'stiga bir necha 100 ming dollarlik gelik sovg'a qildi. Bizga ham mana shunday do'stlar nasib qilsin. Ushbu ajoyib ish uchun videoga albatta like bosing, fikrlaringizni izohda yozib qoldiring. Eslamaydi dema har dam yodimdasan. Jon do'stim san tanamdagi qonimdasan. Og'ir kunlar bo'lsa agar boshimda yolg'iz qo'ymay meni har dam yonimdasan do'stim deding dunyo ne'matlari yolg'on do'st bo'lmaydi bilsang sharob yoki jannon qayda bo'lsam hamki bo'lgin sog'u omon mening do'stim mening do'stim Jasur Jaloliddinov yana legionerga aylanishi mumkin. Lokomotiv yarim himoyachisi Jasur Jaloliddinov faoliyatini xorijda davom ettirishi mumkin. Bu haqida jurnalist Yahyo Xo'jayev xabar bermoqda. Manbaning yozishicha, futbolchi xorijlik agentlar bilan uchrashgan. Uning keyingi jamoasi noma'lum, ammo katta ehtimol bilan bu o'zbek klubi bo'lmaydi. Eslatib o'tamiz, Temir yo'lchilar o'tish o'yinida Toronga mag'lub bo'lib Pro Ligaga tushib ketdi. Qatardagi mundialni tomosha qilib pul ishlashingiz mumkin. Kommentariyada ko'rsatilgan silk orqali ro'yxatdan o'tib o'z omadingizni sinab ko'ring. Uzbek Telegram kanalimizda esa har kuni 100 dollarlik konkurs o'ynaladi. Biz ushbu mundialdagi konkurslarimiz uchun ko'plab pullarni sarf qildik. Kanal manzili ham kommentariyada. Nabahor sardori jamoadan ketdi. Nabahor sardori Azim Ahmedov jamoadan ketdi deya yozmoqda Sports.uz sayti jurnalisti Yahyo Xo'jayev o'z Telegram kanalida. Uning klub bilan tuzgan shartnomasi yakuniga yetdi. Ayni damda yarim himoyachida Superliganing bir nechta klublaridan takliflar bor. Shuningdek, Osiyoning boshqa jamoalari libosida ham Ahmedovlarning kichigini ko'rib qolishimiz hech gap emas. Azim yakunlangan mavsumda lochillar tarkibida 23 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol urgan. Eldor Shomurodov Genuyaga qaytishi mumkin. Roma hujumchisi Eldor Shomurodov yanvar oyidagi transfer oynasi oldidan Italiya klublari orasida talabga ega bo'lmoqda. O'zbekistonlik hujumchiga so'nggi bir necha haftalarda turli klublar qiziqish bildirmoqda. Sababi u muntazam o'yin amaliyotiga ega bo'lish uchun yanvarda Romani tark etmoqchi. Sampdoria Genoa sobiq hujumchisi uchun kurashga qo'shildi. Bu haqida Corriere dello Sport nashri xabar bermoqda. Roma Shomurodovni faqatgina to'liq sotish bo'yicha takliflarni eshitmoqchi. Ammo Italiya nashrining xabariga ko'ra, poytaxt klubi Sampdoriyaning sotib olish majburiyati bilan beradigan ijara taklifini ham qabul qilishi mumkin. E'tiboringiz uchun albatta sizga tashakkur. Bizdan uzoqlashmang. Ertaga yana yangi dastur orqali g'oyibona ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.